Stalin Xorazmni ataylab bo'lib tashlaganmi yoki yo'qmi? 1917-yilda Rossiyada inqilob yuz berdi. Bu inqilob Rossiya imperiyasini butkul o'zgartirib yubordi. Imperator ag'darilib, Sovet hukumati tuzildi. Bu jarayon Xiva xonligiga ham ta'sir o'tkazmay qolmadi va 1920-yilda Xiva xonligi tugatilib, uni o'rnida Xorazm Xalq Sovet Respublikasi tuzildi. 1920-yillarda Sovet rahbariyati Stalin boshchiligidagi markaziy siyosat O'rta Osiyoda katta miqyosdagi milliy davlat chegaralanishi jarayonini boshladi. Rasmiy maqsad mintaqani etnik va ma'muriy tamoyillar asosida qayta tashkil etish edi. Ammo amalda bu siyosat hududlarini bo'lib, mahalliy kuchlarni zaiflashtirish va hamma respublikalarni markazga yanada qaram qilishga xizmat qildi. 1924-yilda Xorazmning tarixiy yerlari 3 ta yangi respublikaga bo'lib berildi. Bir qismi O'zbekiston tarkibiga, bir qismi Turkmaniston tarkibiga, yana bir muhim qismi esa Qoraqalpog'iston hududiga berildi. Shu tariqa bir vaqtlar mustaqil va bir butun bo'lgan Xorazmning siyosiy xaritasi tubdan o'zgardi. Tarixchilarning fikriga ko'ra, Xorazmni alohida nishonga olgan maxsus reja mavjudligiga aniq dalillar topilmagan, ammo Stalin davridagi umumiy siyosiy maqsad mintaqani to'liq nazorat ostiga olish, respublikalar o'rtasidagi bog'liqlikni zaiflashtirish va markazlashuvni kuchaytirish edi. Demak, Xorazmning bo'linishi alohida bir xalqqa qarshi maxsus qaror emas, balki butun O'rta Osiyoda olib borilgan yirik siyosiy strategiyaning bir qismi bo'lib ko'rinadi. Aslida esa Xorazm hududining qisqarishi Stalin davrida emas, undan ancha oldin 1873-yilga Rossiya imperiyasi bosqini bilan boshlangan edi. Sovet davridagi bo'linish esa faqat shu jarayonning keyingi bosqichi bo'lib qoldi.